Bugün bana 22. dekabr kuni energetikli kuni ekan. Bugun bizani o'sha viloyat tashkilotimizni, jamiyatimizni, energetiklarni chin ko'ngildan tabriklayman. Ishlariga omad tilayman. Salomatlik, sog'lik bo'lsin. Assalomu alaykum, hurmatli energetiklarimiz. Bugun 22 dekabr, butun O'zbekistonda energetika kuni. Mana shu fursatdan foydalanib, bizani Toshkent suv ta'minoti MCJ energetiklarini kasb bayramingiz bilan muborakbod etaman. Ularga mashaqqatli ishlarida zafarlar, omadlar tilayman. MCJ'ni yuksalishda ularga omadlar tilab qolamiz. Shu bilan birga bitta kelayotgan yangi yil 2022 yil bilan hammani bayram bilan tabriklayman. Mana bugun 22 dekabr energetiklarni kasb bayrami shu munosabat bilan O'zbekiston Respublikasi o'z suv ta'minot aksiyadorlik jamiyati tizimidagi barcha energetiklarni kasb bayramlari bilan samimiy muborakbod etaman. Barchasiga tan sifatlik, uzoq umr, oilaviy baxt tilab, kelgusi ishlarda ulkan muvaffaqiyatlar tilab qolaman. Hurmatli energetik bo'lima yigitlarimiz, barcha filiallardagi energetik bo'limi barcha xodimlarini bugungi kun energetik kuni bilan tabriklayman. Hamisha sog'omon bo'lsin. Iloyim oilasi bilan qo'sha qarib, xonadonlarida katta-katta yaxshi kunlarda bizga xizmatda bo'laylik. Ular bor. Ishxonamizda hamma nur bor desa ham bo'ladi. Tabriklayman. Ishlarida muvaffaqiyatlarga erishsin. Hech qachon transformatorlar kuymasin. Korxonada svetlar o'chmasin. Shu bilan birgalikda kelayotgan yangi yil bilan yanada tabriklayman. Yangi quvonch, yangi baxt, omad hamisha hammamizga yor bo'lsin. Xonadonlarimizga baraka tilayman. Yurtimizda barcha energetika sohasida ishlayotgan xodimlarimizni, qolaversa ushbu ta'minot aksiyadorlik jamiyatiga qarashli butun respublikamizda ishlayotgan energetiklarni, qolaversa Toshkent suv ta'minoti masofa cheklangan jamiyatda ishlayotgan energetiklarimizni kasb bayramlari bilan tabriklaymiz. Ilohim mana shu hormat etolmay bajarayotgan mehnat kasblarida rohat farog'atini ko'rishini, yurtimizga energetika sohasida qo'shayotgan hissasiga, jamiyatimizga qo'shayotgan hissasidan minnatdormiz. Iloyim bayramlari muborak bo'lsin. Yaxshi-yaxshi kasb bayramlarini nishonlash nasib bo'lsin. Keyingi yillarda tabrik beraylik. Hammasi sog'-salomat bo'lsin. Hammani kasb bayramlari bilan tabriklaymiz. Assalomu alaykum, hurmatli energetiklar. Sizlarni kasb bayramingizlar bilan chinqabdan tabriklaymiz. Sog' bo'linglar. Doim xonadonimizda, ishxonamizda, yurtimizda chiroqlarimiz porlab tursin. Yangi yil bilan ham tabriklayman. Sog' bo'linglar, oilangiz baxt, yurtimiz tinch bo'lsin, yurtboshimiz sog' bo'lsin, umrlaringiz uzoq bo'lsin.